3. Bab. Habaquq peygamberning Shigyonut bo'yicha aytilgan duosi. Ey Parvardigor, sening shuhratingni angladim. Ayminarman ulug'vor ishlaringdan. Ey Parvardigor, zamonimizda shu ishlarni qayta qilg'aysan. Shu ulug'vor ishlaringni qayta ko'rsatkaysan. G'azablangandimu, rahmdiligingni esingdan chiqarmag'aysan. Ko'rdimki kelganligini Xudoning temon zeminidan, ko'rdimki tushganligini muqaddas Xudoning paron teg'idan. Uning ulug'ligi ko'kni qopladi, to'ldi butkul yer zemin uningga aytilgan hamdu sanolarga. Uning julasi xuddi tong nuridek parlaq, qudrat yoshiringan qo'lidan chayqilar chaqmoq. Qo'rqinchli kasallar yurar uning oldida va ham kelar vabo uning orqasida. To'xtaganda u kelar larziga jahon, nazar salg'inida titrashar xalq hamon. Bolsumu qadimiy tog'lar kukum talqon, tuzlanib ketsimu abadiy davon, o'zgarmas uning qilganlari hamon. Ko'rdimki chedirlardiki g'amga patqan Qushan qabilasini. Ko'rdimki chedirlardiki vahmidan titrigan Midyon xalqini. Ey Parvardigor, ochiqlanganmiding daryolaga, g'azablanganmiding yaqinlaga, otlaringni minib g'alibilik jang harvalaringni haydiginingda, toshqanmidi qahring dengizlarga? Turar o'qyoying jangi tayyor, turar o'qdanda laq o'qlar. Ayriding toshqin bilan yer yuzini, tavrendi tog'la ko'gandi seni. Kelkun kelib sula o'rkashlab, yetti palakka shavqunlari. Chaqnishida uchuvatgan o'qlaringning, julasida parqaraq nayzangning, to'xtab qoldi kun bilan oy erishda. Zeminga tashlading qadam g'azipingda, ezib tashlading allani qahringda. Yo'q, balki kelding o'z xalqingni qutqizishga, tanlig'iningga nijotlik berishga. Sen razillarning yo'l boshlamchisini urding, vayron qilding butunlay uning agash kuchlarini. Yo'qotding o'z quroli bilan dushmanning sarkardisini. Bo'rondek otlangan edi tarqitib etishga ular bizni. Ko'rangligan bizni oson qo'lga keladigan o'lji deb, otlaring bilan chaylab chalg'itding dengizni. Toshqinlatding dengizdagi ulug' suloni. Anglab bulani shurkundi tenim, shavqundan ham titridi levim. Qo'rqinchdan bo'shab ketdi so'ngaklarim, g'al-g'al titrab, daldangshib turolmay qoldim. Kutarman shundimu savrchanlik bilan bizga hujum qilg'uvchilarga baloyi opat keladigan kungacha. Mayli meva bermisun anjur darxi, yoki yo'q bo'lsin talladi uzum. Mayli meva bermisun zaytun darxi, yoki bermisun etizlar hosul. Mayli yo'qilib ketsin qo'tondiki qo'ylar, va yoki yo'qilib ketsin eg'ildiki kalalar. Shodlanarman yanala Parvardigordan, xushallik toparman nijotkorim Xudodan. Kuch quvvatimdir mening egam Parvardigor, putlarimni qilar u keyikningkidek. Mang'alarman shundiman egiz tog'larda. Bu duo tarliq sozlar tankishida aytilsin deb, nag'machilar beshiga
tapşırılgan.